o'rganib chiqinglar. Mana Esanov Sadriddin ham juda ko'p narsani biladi. Shuning uchun qochib yuribdi mana muxbirlarda. Tanlov bo'lganmi yoki bo'lmaganmi desam, men tanlov deb tushunmayman umuman. Bo'lmagan deb aytayapti u xotin ona Inakova. Korxona yoki jalaxona qilib qo'yibman banki ular menga anaqa qilib 5 kunda qangi paytda ham hozir men shuncha pul sarflab shuncha qilgan ishimga endi hokimiyat o'sha onavi kadastrchi men sizga ijara shartnomasini tuzmayman. Men siz bilan yana o'yin boshlanyapti. Yana oyun... bu sud masalan 5 yil 6 yil ham davom etadi. Lekin bunga chek qo'yish kerak. Biz ham asabimiz tugadi. To'g'risini aytganda. Tekshiring o'rtoq Ash Komilov, Oliy sud raisi o'sha xodimingizni qilayotgan ishlar g'animlarda, dushmanlarda anaqasi bo'lgan. Ko'z bo'yamachiligi, soxtakorligi, qing'ir ishni qiyig'i 40 yildan keyin ham chiqadi degan. Oddiygina bu jinoyatchilar bo'lib chiqyapti asl mo'g'anda. G'animlarda, dushmanlarda jazosini beringlar. Hamma yo'q qoram chiqib ketadi. Chunki faqat hujjatlarga asosan gaplashamiz. Bu muammoda kelib chiqishiga sabab, bizni yer muammomiz kelib chiqishiga sabab shu 19-yil o'tkazilgan optimizatsiya, ya'ni maqbullashtirish Anjon tumanida o'tkazilgan maqbullashtirishdan biz butunlay norozimiz. Maqbullashtirishni boshdan oyoqigacha o'qib chiqdik. Bu yerda shunday narsalar yozilganki, qoloq fermerlardan yerni olib haqiqiy ilg'or fermerlarga yerish masalasi qo'yilgan xolos. Chunki qoloq fermerlar yerni meliorativ holatini yomonlashtirib olgan, qarzga botib ketishgan. Shu sifatdan hukumat shu qarorni chiqarishdan maqsad qoloq fermerlardan yerni olib ilg'or fermerlarga berish bo'lgan maqsadi. Bu yerda qarordan chiqqan holat shundayki, uni ijrosini bu Anjon tumani g'irt teskarisini qilgan. Bu yerda ijroda kontrol qilish, nazorat qilish odamlarga mas'ul odamlarga nima qilingan, yuklatilgan. Ularni ichida mana ministr yustitsiya Ruslanbek Davletov, bosh prokurorning birinchi o'rinbosari kiritilgan nazorat qilishga, undan tashqari o'zga kadastrning boshlig'i o'tirgan u yerda nazorat qilib turadigan shu odamlarga men hozir murojaat qilyapman. 19-yil o'tkazilgan shu optimizatsiya, ya'ni maqbullashtirish Anjon tumanida g'irt teskarisi qilingan. Mana hujjatlarga asosan u yerlar yuqori tashkilotga hisobot berish uchun men namunali fermer xo'jaligini nimalarni olib turib, u yerga berib yuborishgan. Mana biz maqbullashtirib, mana odamga berdik deb. Aslida bularni biz birinchi marta ko'rib turibmiz bu hujjatlarni. Bir 5 gektar beryapti, bir 6 gektar beryapti, bir 7 gektar beryapti. Mana qarorlar hammasi. Hokim qarorlari. Bular bilan ular ko'z bo'yamachilik qilib, yuqori tashkilotlarni aldashgan. Shuning uchun biz bu tashkilotlardan murojaat qilyapmiz. Kelib Anjon tumaniga asha maqbullashtirishni qanday boshlangan, qanday tugagan, boshdan oxirigacha o'rganib chiqishini so'raymiz. Chunki bu yerda hamma ilg'or fermerdan olib turib yerdi, xoloq fermerga berib qo'yapti. Bu qanaqa degan gap? Bu xotin haligi da'vogar xotin 9 gektar yer berilyapti unga. Vaholanki tanlovsiz berilyapti. Tanlovsiz faqat kimga beriladi yer? Faqatgina hisob raqamida har bir gektar yerga 5000 dollardan sarmoyasi bo'lgan odamgagina beriladi. Demak, o'sha paytda bu xotinda 9 gektar berilgan bo'lsa 45000 dollar hisob raqamida mablag' alayotgan bo'lish kerak edi. U 45000 dollar bilan hazillash bo'lmaydi, katta summa. U o'sha paytda u 45000 dollarlik ayol kirakashlik qilib yuradimi bo'lmasa, menga qaranglar, bu vaqtda qiziq ishlar bo'lyapti bu yerda. Kiringlar, o'rganinglar. Hammasini ipidan yinasi kesib o'rganinglar. Optimizatsiya bu tumanda g'irt teskari siyosat, ya'ni sabotaj. Davlat qo'ygan, hukumat qo'ygan narsalarda ular teskarisini qilyapti. Ya'ni ziyon yetkazyapti siyosatga. Shularni boshdan oxirigacha o'sha yerda bosh vazir nima qilib qo'yyapti? Mas'ul xodimlarni qo'yib qo'yyapti. Mini yuz, o'zga kadastr, gen prokuratura hammasini qo'yib qo'yyapti. Mas'ullarni familiyalarigacha yozilgan. Kelinglar, ijro qanaqa bo'ldi? Biz sizlardan ko'z bo'yamachilik qilgan haligi soxta hujjatlarni olib o'tirgan ekanmiz shu vaqtgacha. Qarang, bu yerda mana hujjatlarga asosan menga
aşı 19. 18. yılları aşı iminle aşı optimizasyon bölüken payetleri 7 hektar, 5 hektar, 6 hektarını biriktirip koyuyordum. Ben bilme yapmam bunu. Hazır. Bu advokatlar yardımı da tümandan hüccetlerimiz kötergenden keyifle bile yapmam. Umuma optimizasyonu aşı bir sütke çakırılgenden kegin bile yapmam. Şunaki optimizasyon kararıya asılsa senin yerini alıp bu hatimge verip koyduğu degen masala çıkıyordu. Bu sütta çıkıyordu. Onun geçe biz bir haber işlemiyorduk biz. Bu narsalarda farklar, kağızlar, minte gap sudya için bir dinli narsa. Onge bitti kağız gapırardı. Başka narsa gapırmaydı. En kızığı şimdi carayon ketiyken payıttı. Fukarali, mer bir tanege iki de sudyaya beri yaptı işimi. Bir tanesi tumandegi mamuri işge, ikincisi fukarali işge. En kızığı mamuri sudya körüp, ha hujjatlaringiz hammasi joyda ekan, yerga hujjatlaringiz bor ekan, mana qurilmalarga hujjatlaringiz bor ekan, hech qanaqangi noqonuniy qurilma bu yerda yo'q ekan, hammasi aniq ekan deb qaytarib yuboryapti bu materiallarni. Lekin fuqarolik sudi bo'lsa, uni teskarisini qilyapti. Hujjatlar bilan tanishmayapti. Birinchi kelgan anovi da'vodan voz kechaman degan fermerlar uyushmasini ishonchli vakilini gapini quloq solmayapti unga ham. Bizi hujjatlar bilan umuman tanishmasdan turib, hattoki biz bilan muzokara o'tmasdan turib, ishni o'sha xotinni foydasiga hal qilib qo'yapti. Men iltimos qilaman Oliy sud raisi Komilovdan. Bu o'ziga tegishli bo'lgan o'sha sudyani chaqirib yoki bo'lmasa qanaqadir tekshirib uni u bolani. Bu bola ham hozir kunga kelib, ashi teskari siyosatni olib boryapti. Bu yerda masalan haqiqat egiladi, bükiladi, lekin sinmaydi. Faqatgina ashi bükilishi, egilishi chatoq xolos aslini olganda. Endi qachongacha bular bizni bu yoqqa o'tkazmayapti, bu yoqqa chaqiryapti, bu yoqqa chaqiryapti. Ish qolib ketyapti-yu aslida. Men anaqa qilgan taqdiringda ham bu yerda yerni ustidagi mulk asli meni mulkim hisoblanadi-yu. Qanaqa qilib bu xotinga bekordan bekor o'tkazib qo'yiladi? Bu sarmoyani aylanma mablag'larimiz bor, o'shalar hisobiga kelyapti-yu bu pullar. Tekshirish uncha qiyin emas, bankdan xabar o'tganda olib tekshirib qo'ysa bo'ladi-yu. Shuncha pulni hozirgi nimaga umuman siyosatga ham bir esli kuchli odamni gapirsang, har qanaqa odam tushunadigan narsani nima uchun sudga tushunmayapti? Nima uchun o'sha yerdagi men yana takror aytaman. Bu ishlar hammasi Andijon tumanining avvalgi hokimi Islomiddin Ulug'bekning qilgan ishlari, ashuni karomatlari. Hozirgi hokim, hozirgi prokuror bulardan bexabar. Bu ularga aloqasi yo'q. Yana takrorlab aytaman. Ularda hech qanaqa hozirgilarning aloqasi yo'q. Faqat o'sha paytdagi Xoldarov Mador, keyin mana Islomiddin Ulug'beklarni qilgan karomat ishlari, karomat qilgan ishlari, mashlar bo'lib chiqyapti. Ularni tekshiringlar hammasini. Bir nimaga kelinglar? Biz qanchadan qancha odam ovora bo'lib bu o'sha 14-chi raqamli hukumat qarorini chiqargan, uni ijrosiga, uni nimasiga qancha odam mas'ul bo'lgan, uni nizomini ishlab chiqishga qanaqadir har bitta ishda shaffoflik bo'lsin degan, hamma yerda bu optimizatsiyani tushuntiringlar odamlarga, o'sha mol mulki ashi olib ketsin, o'sha hali qoloq fermerlar kartiga bot bo'lishdi, yerni meliorativ holatini buzib tashlashdi. 30 yilga olganman deb uni pachaqini chiqarib tashladi hammasi. Bu voqqa aytib qo'y, bir yil qaramasang desak, u ham qishaytirib tashladi. Familiyasi Obiddinov, G'iyosiddin, fuqarolik sudida. Tekshiringlar shu bolani, nimaga shuncha narsani ko'rib turib, ko'zini chirt yumib turib, yana u boshqa tomonga qishaytirib, ishni qishaytirib o'tiribdi. Bu qanaqa degan gap? Hamma yo'q qorami chiqib ketadi. Chunki bitta oddiy bitta o'simlikka ham yorug'lik kerak, ham issiqlik kerak, ham suv kerak, ham ozuqa kerak. Shundagina bu bo'ladi. Shu elementlardan faqat bittasini qilmasang, tamom quriydi shu. Shuncha vaqtdan beri qilgan 15 yildan qilgan mehnatimizni hammasini qoramga chiqarib, qanaqadir bizni ovora qilib, bizga asabimizga tegib bizi qiynab yurgan odamlarni jazosini beringlar endi sizlarga vaqt keldi mana. Ashu ijrochilar ayniqsa mana shu yerda hukumat qarori chiqyapti, ijro teskarisi bo'lyapti. Qisqasi dehqon haqiqiy ilg'or fermerdan yerni olib,
Xola fermerga berib qo'yishi yapti. Ya bu nima degan gap? Bu ayol kishi meditsina obrazovaniyasi, bu yerda qishloq xo'jaligini bilgan odam, bu yerda qolib ketyapti. Bu qilgan ishlar hech kimga ko'rsatilmayapti. Men bekarga bular chaqirayotganim yo'q. Qilgan ishlarimni ko'ringlar, bolalar. Nihoyat noto'g'ri ish qildimmi? Как будто бы men bu teplitsa qurmayapman. Qanaqadir bir jinoiy ish qilib, jinoiy ishlar bilan yo'l pul topibmanmi? Bunaqa narsalarni bir nima qiladigan vaqt keldi-yu hamma narsani joy-joyiga qo'yib qo'yadigan. Yoshim 65 da, yana takrorlab aytayapman. Bunaqa ishlarni men 30 yildan beri ko'ryapman, lekin bunaqa holatga именно mana shu Anjon tumanida birinchi marta uchrayapman. Bu noinsoflarda hammasi qisqasi, qisqa qilib aytganda. Yana takror va takror aytayapman. İcra noto'g'ri bo'lgan. Endi ijroda nazorat qilguvchi organlarga men murojaat qilyapman. Bularda hujjatlari hammasi soxta. Sizlarga soxta hujjatlar borgan bu yoqqa. Optimizatsiya to'g'risida. Kelinglar, o'rganinglar. Bu g'animlarda dushmanlarni jazosini beringlar, qisqa qilib aytganda. Bu yerda hozir gap gapiraman desam gap ko'p. Gapni boshida aytdim sizlarga. Faqat faktlarga, hujjatlarga asosan gaplashyapmiz bu safar. Hech qanaqangi bu yerda biz tomonidan noto'g'ri ish qilinmagan, hech qanaqa ish qilinmagan. Faqatgina shu g'animlarda, dushmanlarda anaqasi bo'lgan. Ko'z bo'yamachiligi, soxtakorligi, mana aylanib kelib bu narsa hamma chiqyapti-yu. Chunki qing'ir ishni qiyig'i 40 yildan keyin ham chiqadi degan. Oddiygina bu jinoyatchilar bo'lib chiqyapti asl mo'g'anda bular. Davlat siyosati ham jinoyat qilyapti, bu yerda bizga ham jabr qilyapti. Shu jabrlarimizni ko'rganlarimizni hammasi sudga o'rganib chiqsin desek, u ham qishaytirib tashadi. Familiyasi Obiddinov, G'iyosiddin, fuqarolik sudida. Tekshiringlar shu bolani. Nimaga shuncha narsani ko'rib turib, ko'zini chirt yumib turib, yana bu boshqa tomonga qishaytirib, ishni qishaytirib o'tiribdi. Bu qanaqa degan gap-e? Bu sud masalan 5 yil, 6 yil ham davom etaradi, lekin bunga chek qo'yish kerak. Bizning asabimiz tugadi. To'g'risini aytganda. Tekshirgan o'rtoq Kamilov, Oliy sud raisi, o'sha xodimingizni qilayotgan ishlarini, familiyasi Obiddinov ekan, ismi G'iyosiddin ekan, fuqarolik sudi, Andijon viloyati. Bu nima degan gap bu? Shuncha narsani bu yerda ketyapmiz, harakat qilyapmiz, jarayon ketyapti. Yana baribir shu boshqa tomonga qarab ketib qolishyapti-ya bular. Nima degan gap bu? Men yana aytyapman, asosan sitrus mevalarini o'stiryapmiz. Bu yerda asha optimizatsiyani amaldagi bajarish tartibiga ko'ra mana 476-chi qarorga ko'ra ularni optimizatsiyani manaqa qilib o'tkazasan deb ochiq oydin aniq tiniq ko'rsatib qo'yilgan. Ularni birontasiga rioya qilishmagan. Bu yerda aytilyapti, shaffoflik bo'lsin, odamlar to'plansin, qaysi joylarda qaysi joyda qaysi konturda qoloq fermer ishlayapti, uni yerini olyapmiz. Endi qaysi ilg'or fermerga berishimiz kerak, u aravani tortib keta oladimi shuncha gektarga? Shunaqa gaplar bo'lgan. Mahalla fuqarolar yig'inini rais qatnashishi kerak, bu yerda ommaviy axborot vositalari qatnashishi kerak, har bir joyga doskalarga qoloq fermerlarni konturlari ko'rsatib, rasmlari ilova qilinib, mana manaqa ahvolga keldi yer, meliorativ holati buzildi, shundan olib qo'ymoqchimiz. Olib qo'yganda ham uni rozilik xatidan tashqari rozilik xatini через notarius tasdiqlatib, mana qanga gap so'zlar chiqmaydigan qilib hujjatlar tayyorlash kerak edi. Ular erinishgan, 14 ta odam, qaranglar, 14 ta odam. Bu narsalarni qilgandan keyin davlat tepadan senga buyruq beryapti, uni bajarishing shart o'sha paytda. Uni teskarisini qilishyapti hammasini. Bu yerda juda ko'p narsalar yozilgan 476-da. Mana u yerda ochiqlik, shaffoflik, ommaviy axborot vositalari qatnashsin, hamma yo'qqa anaqa umumiy majlis bo'lsin, hammani ochiq oydin rozi rizo qilib yerini ol, u rozi bo'lsin. Eplolmayapti, chunki yerga katta sarmoya kerak, yerga sarmoyasiz ishlolmaydi u hech qanaqasiga. Ming uringan bilan sarmoya yo'qmi u mehnat? Yerni boqsanggina u seni boqadi. U yerni eplab bodiboq qilib o'tirish oson ish emas bolalar. Bu yerda mehnat, mehnat, mehnat. Bularni tasavvurida men hozir bu yerda qimorxona yoki jalaxona qilib qo'yibmanki, ular meni anaqa qilib sudga berib nima qilishadi. Asosi chiqdi-yu birinchi sudi. Aytdi, bular hammasi noto'g'ri, hujjatlari joyida ekan, hech qanaqangi noqonuniy bino yo'q,
hamma hujjatlari joyida. Hech kunda qangi paytda ham hozir men shuncha pul sarflab, shuncha qilgan ishimga endi hokimiyat, o'sha anovi kadastrchi men sizga ijara shartnomasini tuzmayman. Men siz bilan yana o'yin boshlanyapti, yana o'yin ketyapti. Nimaga tuzmaysan, tuzmasang? Nima bo'ladi bilmayman ham, tuzmasa ham, tussa ham. Shuncha yerni tepasida, ashunchun aytayapman sizlarga. Sud majlisi sayyor bo'lsin, mayqa kelissin, o'rganissin, ko'zi bilan ko'rissin, u kabinetda o'tirib olib, osmondan olib, hamma narsani anovi riyosidinga o'xshab qishaytirib o'tirmasin, kelsin, ko'rsin, mehnatni, qanaqangi mehnat ketayotganini, jarayonni ko'rsin. Qisqasi oxirgi gapim, men shu ijroni, optimizatsiyani, ijrosini belgilangan odamlar bor, o'sha Minyusni boshlig'i, keyin Genprokuror birinchi o'rinbosari, Geokadastr, shular kelib o'zini xodimlarini jo'natsa, Anjon tumanini boshdan oyoqqa o'rganib chiqsin. Bu yerda qilayotgan har qing'ir qishir, ko'z bo'yamachiliklar hammasi tepaga lop etib chiqadi. Ko'ringlar, jazosini beringlar agarda ular shunaqangi ishlarni qilib, bu meni mayli qo'ying. O'qimishli odamman. Bularda hukumat qarorlarini birorta bir hukumat qarori bilib qo'yinglar. Odamni fermerni oddiy fuqaroda jazolash uchun chiqarilmaydi. Bular faqatgina hammasi foyda, insonga foyda kelsin, shu inson foyda qilsin degan narsani o'ylab chiqariladi. Lekin ijro chatoq, ha, eng qizig'i. Bu yerdagilar ijroda to'g'ri bilaman, obyom katta, bitta tumanda o'zida 1000 ta fermer bor. A uni hammasini mana biz misolimiz aniq misol bo'lyapti qolganlarga. Kelinglar, o'rganinglar. Qolgan odamlar ham ko'p narsani tushunmayapti, fermerlar optimizatsiya nima bo'ldi, u nima degan narsa. Kelinglar, o'rganinglar. Mana ommaviy axborot vositalarini ishlataylik, sayyor sud tashkil qilaylik. Oshkoralik, demak, tepadan kelayotgan oshkoralik siyosatini amalda bajaraylik. Bu yerda asosiy nima tanlov to'g'risiga gap ketyapti? Tanlov degani ashu ikkita qaloq fermer qayerda-yu, bu yerda ilg'or fermer qayerda, shuni ikkalasini tanlab olish jarayoni ketish kerak edi. Tanlov degan narsa bor bu yerda. Tanlovda asosan tanlov biz so'radik u xotindan. Bu yerda sudda tanlov bo'lganmi yoki bo'lmaganmi desam, men tanlov deb tushunmayman umuman. Bo'lmagan deb aytyapti u xotin ona Inakova. Aslida tanlov bo'lmasligini sababi tanlovni qaysi paytda istisno tariqasida ruxsat etilyapti, qachonki uni hisob raqamini o'rganib chiqilgan holda, qachonki u yerda 45 ming dollar, 9 gektarga 45 ming dollar pul aylantirayotgan bo'lsagina unga berish kerak edi. Lekin o'sha paytda bu narsa yo'q unda, nol u. Tushunyapsizmi? Nol. Bizda bo'lsa uni teskarisi bo'lgan. Именно ash paytlarda ashuncha pul bizda aylanib yurgan. Ular jin emas, ko'rishgan, hisob raqamini o'rganib chiqishganda, keyin neki mana qilib bizga nimani yerda o'tkazib qo'yishyapti hokim qarori asosida, undan keyin uni ko'z bo'yamachilik uchun yuqori tashkilotga jo'natishyapti. Oxirida kelib, hamma ish bitgandan keyin o'sha bizning yerimizni zaxiraga tortib, biz o'sha kerak bo'lmay qoldi-da bu paytda. O'sha hamma ishni, eng qizig'i bu narsalardan biz bexabar edik, bexabar. Endi mana advokatlar yordamida hujjatlarni ko'ringandan keyin ularda hali qilgan ko'z bo'yamachiliklar endi chiqib tepaga chiqdi. Shularga e'tibor beringlar. Jo'natinglar odamlarni Anjon tumanini ashu eski hokimi Isamuddinov Ulug'bekni tekshirib chiqsin. Ana Xoldarov, Mador Borash kadastrni boshlig'i, ashularni bir o'rganib chiqinglar. Ana Esanov Sadriddin ham juda ko'p narsani biladi. Ashuning uchun qochib yuribdi mana muxbirlardan. Shularni chaqiringlar, o'rganinglar, qilinglar, oxiriga yetinglar. Iltimos, bolalar. Iltimos.